Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, dehqon bolalar. Xo'sh, mana bugun ajoyib tabiat. Quyosh botyapti. Kartoshkalar mana qo'shniniki ikkinchi ishlovga tayyor уже. Mana hozir biz orasidagi o'tlar yulib chiqyapmiz. Kartoshka 3 yillik, 3 egilgan ertagi Arizona. Bu tomonini mana ishlov qilib yer tortib qo'ydik. Hammada ham yomg'ir yoqqan bo'lsa kerak, yomg'ir yog'ib qolganligi sababli olmay qoldik. Qolganini Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yingizlar. Kimga qanaqa o'sha yangi urug'lar masalasi bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilsalaringiz 97lik 924 45 45 kelishamiz. Mana tarafini mana orasida o'tlarni yulyapmiz. Mana yangi urug' o'zim bali bo'ladi. Mana yaproqlari keng qop-qora o'syapti. Mana bunday orasini ochib chiqish kerak. Mana shunday qilib ertaga bir abitgacha turamiz. Ot o'lgandan keyin o'tlari terib olamiz. Quyosh botyapti. Ular mehnat qilyapti jonlar urib. Kartoshkani non yeyish oson emas. Tagini yumshatib, orada o'tlarni olib chiqyapti. Ertaga buni xolos yetilib qolsa, habitdan keyin haydaymiz. Motoblok bilan. Nima deb o'ylaysizlar? Mana bu 10 sotiq. Xolos avji qanday? Nima deb o'ylaysizlar? Yaxshimi? Yana eshityapmiz, ba'zi bir dehqon akalarimizdan bargidan oziqlantirish masalasi ko'rilyapti-da. Subsidiya deydimi, nima deydi? Paxta ekadigan joylar ko'proq bo'ladi. Nima deb o'ylaysizlar? Bizlar ham shundan foydalansak bo'ladimi? Mana bu taraf hozircha o't, begona o'tlar. Bu taraf mana tozalanyapti o'tdan. Xudoyim taolo yomg'irlarimizni mana manfaat qilib beryapti. Xudo xolasa dehqonchiliklar buni katta niyatlarimiz bor. Shu O'zbekistonda bozorida to'kin sochillik bo'lish maqsadida qolaversa, o'zimiz ham shu orqasidan to'y-hasham, uylar qurish va hokazo ishlar bilan niyatlar qilganmiz. Xudo xolasa tinchlik zamon bo'lib tursa, vatanimiz omon bo'lsin. Qanday jannat makon yurtda yashaymiz. Toza havo. Rahmat hammalaringizga, qo'llab-quvvatlab turingizlar. Mana buning keyingi ishlov jarayonlari va sotilish jarayonlari, kavlash jarayonlarigacha xudo xolasa ko'rsatib boraman. Hammalaringiz uylaringizda to'ylar bo'lsin. Nima ezgu niyatlar bo'lsa amalga oshsin. Obuna bo'lib, like bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib ketingizlar. Hammangizga rahmat.